Bugungi xalqaro maydondagi eng muhim voqealarga nazar tashlaymiz. Avvalo, Iroqdan xabar. AQSh harbiylari mamlakatni tark etmoqdalar. Kuzatuvchilarning qayd etishlaricha, iroqliklar ularni ramziy ma'noda hurmat bilan kuzatib qo'yishmoqda. Shu bilan birga, Yaqin Sharqdagi keskinlik saqlanib qolmoqda. Al-Monitor nashrining ma'lum qilishicha, agar AQSh tomonidan quruqlikdan harbiy operatsiya boshlansa, Isroil o'z qo'shinlarini Eron hududiga kiritmaydi. Biroq Tel Aviv Vashingtonga razvedka ma'lumotlari va havo zarbalari orqali maksimal darajada yordam berishga tayyor ekanligini ta'kidladi. Isroilning Bnei Brak shahrida esa Eron tomonidan berilgan zarbalar natijasida shaharning markaziy kanalizatsiya tizimiga jiddiy zarar yetganligi haqida xabar berilmoqda. AQSh prezidenti Donald Tramp esa tarixiy taqqoslashlarni keltirib, Amerika ishtirok etgan urushlarning davomiyligini sanab o'tdi. Uning ta'kidlashicha, Eronga qarshi joriy harbiy harakatlar 32 kundan beri davom etib kelmoqda. Tramp shuningdek, Isroil, Saudiya Arabistoni, Qatar, Birlashgan Arab Amirliklari, Kuvayt va Bahrayn kabi ittifoqchilariga o'zining minnatdorchiligini bildirish bilan barobarida AQShning eng muhim strategik hamkori bo'lgan NATOga keskin e'tirozlarni bildirdi. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu esa yanada katta maqsadlarni ilgari surdi. Uning so'zlariga ko'ra, Eron ustidan qozonilgan ehtimoliy g'alaba Isroilni nafaqat mintaqaviy, balki global miqyosdagi kuchli davlatlardan biriga aylantirishi mumkin. Xo'sh, bu borada sizning fikrlaringiz qanday? Izohlarda albatta yozib qoldiring. Yevropadan ham keskin bayonotlar yangray boshladi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron ayrim siyosiy bayonotlarni tanqid qilib, ularni na odob doirasiga, na siyosiy standartlarga mos kelmasligini ta'kidladi. Bu orada Eronning Isfahon shahrida joylashgan yirik artilleriya omboriga berilgan havo zarbasi natijasida katta miqdordagi o'q-dori zaxirasi yo'q qilinganligi ma'lum qilinadi. Yana bir jiddiy voqea Bahrayn poytaxti Manamada joylashgan AQShning 5-flot shtab-kvartirasiga Eron ballistik raketasi to'g'ridan-to'g'ri zarba berganligi haqida xabarlar tarqalmoqda. Va nihoyat Eron oliy rahbari tomonidan Hizbulloh harakatiga yuqori baho berildi. Bayonotda tashkilotning rahbariyati nozik va tarixiy davrda harakatni boshqarayotganligini alohida ta'kidladi. Shuningdek, AQSh va Isroilga qarshi qilinayotgan hujumlarni qo'llab-quvvatlashlar davom ettirishligini ma'lum qildi. Mehnatlarimizni qadrlash maqsadida like bosib, obuna bo'lishni unutmang.